Yelkangizda, bo'yningizda og'riq qoldi, a? Lekin shishlar turibdi hali. Bitta turganingizda shishyapti. Tashqari chiqishingiz qanday? Ko'proq chiqdingizmi? Dori yozib berib. Ha, o'shandan keyin ko'proq chiqdingiz, a? O'sha kun dori yozib beruvdingizku, hozir u unaqa qolib ketibdida. Aptekada qolib ketibdi. Shish, qarang, mana bu tagidami? Mana bu yerda. Mana yerda quloqni pastdan bo'lsa og'riydi. Mana shu joyimdan og'riydi. Bu yerda bosgan paytingiz og'rib beradi, a? Yo'q, tepa. Teparoqda, mana Tepa, ha, tepa. Bu yerda og'rib beradi, a? Qarang. Pastdagi pastga teginsam, shishni o'ziga tegsam og'rimaydi. Lekin shishingiz unaqa bilingan darajada emas, lekin shishlaringiz. Yani ozgina qisman o'zingizga his qilyapsiz. Ko'zim unaqa bo'lib qoladida ertalab, keyin tarqaladi. Keyin mana shu yerda doim turadi. Qarang, bir oy ichasiz. Bir oy? Ha. Bir oy ichasiz. Bir oydan keyin bir kelasiz. Ko'raman. Bir oydan keyin. Bir 20 kunlardan keyin kelsangiz ham bo'ladi. Ko'raman. Yanvar oxiriga Bo'ladi. kelganmanda. Ha.